25 may sanasi 100 yil oldin aynan shu kuni birinchi xalqaro futbol turniri boshlangan edi. Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasi tomonidan 25 may Butunjahon futbol kuni deb e'lon qilinishi to'g'risidagi rezolyutsiya qabul qilindi. Dunyo bo'yicha 270 million futbol o'yinchilari, 4 milliarddan oshiq ishqibozlar mavjud. O'yinchilar orasida esa ayollar ham talaygina. Aynan yubiley sanasida ayollar oliy ligasi 10-chi tur o'yinlari bo'lib o'tdi. OKMK Women qizlari shu kuni Qibray maydonida Paxtakor Women bilan uchrashdi. Ilhom Xanjariyev murabbiyligi Darina Fadasenko sardorligidagi qizlar jamoasi bugunga qadar o'tkazgan 6 ta uchrashuvning 5 tasini g'alaba bilan yakunlagan bo'lsa, qarshining sevinch o'yinchilariga ochkolarni boy bergan edi. Paxtakor Women bilan bo'lgan bahslarda esa ishonchli g'alabani ko'rsatdi. Raqib darvozasiga 5 ta javobsiz gollar joylandi. Dastlabki daqiqalarda Rushanya Safina OKMKni bir ochko bilan ta'minladi. Keyingi o'yinlarda Setora Takaboyeva 3 ta gol muallifiga aylandi. So'nggi soniyalarda olmaliqlik o'yinchilar yana bir ishonchli g'alabani nishonladi. Yakuniy hisob 5-0. Eslatib o'tamiz, OKMK qizlarining keyingi o'yinlari Namanganning Navbahor Women hamda Farg'onaning Neftchi Women jamoalari bilan bo'lib o'tadi. O'zbekiston Superligasining 9-chi turi doirasida OKMK erkaklar jamoasi Farg'onaga safar uyushtirib, Neftchi mehmoni bo'ldi. 26 may sanasidagi uchrashuv markaziy o'yin maqomida anchayin qiziqarli va murosasiz kurashlar bilan o'tdi. Dastlabki daqiqalardanoq ikkala jamoa ham darvozalar oldida ko'plab xavfli vaziyatlarni yaratishdi. Oradan 6 daqiqa o'tib uchrashuvni boshqarib borgan hakam Abdurashid Xudoybergenov darvozamiz tomon penalti belgiladi. 11 metrli jarima zarbasini amalga oshirishga kirishgan Jasur Jaloliddinov va OKMK jamoasi darvozasini qo'riqlagan Valijon Rahimov duelida golkiperimiz to'p yo'nalishini aniq topdi. Valijon Rahimov milliy terma jamoadan chaqiruv olib turadigan Rahimov. Jaloliddinov zarba berdi, darvozabon to'pni ushlab oldi. Xavfli vaziyatlar ko'p bo'lgan bo'lsa-da, birinchi taym durang hisob bilan o'z nihoyasiga yetdi. 0-0. O'yinning 53-chi daqiqasida futbolchilarimiz standart vaziyatdan gol o'tkazib yuborishdi. Jasur Jaloliddinov bu safar Neftchini oldinga olib chiqdi. Hisob 1-0. Shundan so'ng uchrashuv oxirigacha qizg'in ruhda davom etgan bo'lsa-da, darvozalarga boshqa gol kiritilmadi. O'yin tomonlama kamida durangga munosib bo'lgan konchilar Neftchiga minimal hisobda imkoniyatni boy berishdi.